Muhtaram prezidentimizning biz san'at vakillari uchun chiqargan yangi farmonlari biz san'at ahli uchun bayram bo'ldi, bir xursandchilik xabari bo'ldi, xush xabar bo'ldi desam hech ham xato bo'lmaydi. Ham moddiy, ham ma'naviy yaxshiroq ijod qilishga kengroq yo'l ochildi. Endi yana ham yaxshiroq ijod qilamiz degan shiorni qalbimizda tuyib, hozir bir kuch g'ayratga, shijoatga to'la bo'lib turibmiz. Nafaqat men, balki xonandalar, sozandalar, raqqosalar, operatorlar, umuman butun shu san'atga kiradigan vakillar, suxandonlar bormi? Hamma-hammalar uchun juda ham sezilarli darajada bir o'zgarishlar, yengilliklar ro'y bermoqda. Bundan hamma minnatdor. Yangi O'zbekiston inson qadri ulug'langan yurt ekanligiga yana bir karra guvohi bo'lib turibmiz. Muhtaram yurtboshimiz nafaqat bizning sohaga, ya'ni san'at sohasiga, balki butun sohaga alohida to'xtalib, imkon qadar ana shu soha vakillariga yengillik qilib, yaxshi o'zlarini ustilarida ishlashsin. Yana ham kattaroq rag'bat olishsin, quvonib, o'zlarini ishlaridan xursand bo'lib ishlashsin degan maqsadda imkon qadar insonlarimizga har xil soha vakillariga yengillik qilib beryaptilar. Bundan juda ham boshimiz ko'kka yetdi. Yurtimiz tinch bo'lsin va biz san'atkorlar xudo xohlasa bundan keyin ham yana ham yaxshiroq ijod qilishga, yana ham yaxshiroq xizmat qilishga biz tayyormiz.